Renault Duster mashinasiga propan установка qilib berdik. Иномарка. Instagramimizdan ko'rib kelgan ekanlar. Ishlarni, Xudo xohlasa, chiroyli qilib bitirib berdik. Bunga original запчасть lar bilan Rail итальянский injektor, Nordic XP итальянский reduktor, qo'shimcha elektroklapan, blok управления si Avance 32 ga 4 bilan установка qilib berdik. Tabloda hech qanaqa nosozliklar yo'q, cheklar yo'q. Запаска qutimizga 49 talik balon установка qilib berdik. Ko'rasizlar, chiroyli qilib joylashtirganmiz. Tanklarni шумоизоляция qilib mashinamiz. Yurishlar чётко chiqdi, Xudo xohlasa. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, Burchiddin gaz servisga murojaat qilasizlar. Ishlaringni sifatli, yaxshi qilib bitirib beramiz.